endi kishi o'shanaqa nom istayaptimi o'ziga jalb qilishni istayaptimi yoki yani xolis olloh uchun qilyaptimi o'zini tafsi qilsa qarasin unga muxlis bo'lib turgan odam boshqaga ketsa xafa bo'lyaptimi demak u odam ollohni istayotgani yo'q u odam demak odamlarni orasidagi nomni istayapti odamlarni oldingi ya hadisda kelgan odamlarni ko'nglini o'ziga qaratish odamlarni e'tiborini o'ziga qaratishni istasa do'zaxdan joyini tayyorlasin dedilaru ilm olayotgan odam demak o'shuni istayapti u bitta muxlissiz ketib qoldimi sizdan yoki shogirdsiz ketib qoldimi shundan xafamisiz boshqaga ketgani uchun demak bilingki niyatingiz buzuq odam yig'moqchi yig'ish o'qityapsiz risolatni yetkazish uchun emas ollohni xitobini yetkazish uchun emas shuni vosita qilib atrofingizga odam yig'ib o'zizga nom orttirish uchun o'qityapsiz bu amaliniz sizni to'g'ridan to'g'ri doğru, do'zaxga olib boradi o'shaning uchun niyatni o'ta qattiq taftis qilishimiz kerak shunga aytyaptilarki mana bu dalolatdir u odamni niyati buzuqligiga ko'ryapsizmi bu alomat o'z niyatim yaxshi olloh uchun qilyapman deb hamma ayta olaydi u aytish qiyin emas o'zizni shunday his qilishga ham urinishingiz muammo emas ammo siz yoningizdan bitta muxlis boshqa yoqqa ketganda qarang qalbingizga shogirdingiz boshqaga o'tib ilm olayotganda qarang qalbingizga endi agar shogirdingiz noto'g'ri joyga ketib zoya bo'layotgan bo'lsa zoya bo'lganiga xafa bo'lsangiz olloh uchun bo'laveradi noto'g'ri ketdi shu yigit adashib ketdi degan ma'noda lekin sizdan ko'ra afzal odamga borgan bo'lsa achchig'ingiz kelayotgan bo'lsa unda siz ilmingiz xolis emas emasi ta'limingiz olloh emas bu hali ketgani yo'q sizda ham o'qiyapti boshqaga ham borib ilim olyapti o'sha holatni yomon ko'rsangizchi si. unda ham niyatingiz xolis emas unda ham niyatingiz buziq chunki uni qalbi sizdan bo'linishini istamayapsiz demak oldingi hadisda de aytilgandek odamlarni e'tiborini o'ziga tortish uchun ilm o'qiydigan odamsiz siz do'zaxdan joyingizni tayyorlab qo'yeing balki aniq qat'iy hujjatdir muallimning ta'limdan ollohni roziligini istamayotganiga qat'iy dalildir bu xafa bo'layotgan yomon ko'rish hali qaytargani yo'q shogirdini shogirdini boshqalarga borma degani yo'q borishini yoqtirmayapti xolos yoqtirmasligini o'zi ta'limdan allohning roziligini istamayotganiga qat'iy hujjat shubha emas shubha bo'lishi mumkin ehtimol emas yo' qat'iy hujjat inkor qilib bo'lmaydigan hujjat qalbingizga qarang yomon ko'ryapsizmi bilingki ta'limingizdan ollohni iroda qilmayapsiz o'zizga o'zingiz qaror beravering birov bilmasa ham va tavbani qiling aks holda ilmingiz sizni do'zaxga o'tin qiladi